Kimni oyog'ida, tirnog'ida problemasi bo'lsa, bu videoni oxirigacha ko'rishingizni maslahat beraman. Agar sizni грибок, oyoq sasishi yoki tirnoqdagi har xil kasalliklar bezovta qiladigan bo'lsa, sizga foydali bo'ladigan ajoyib retseptni qilib ko'rishingizni tavsiya qilaman. Buning uchun bizga 2 qoshiq чайный soda, 2 qoshiq limon kislotasi va 50 gramm 9% уксус kerak bo'ladi. Bu yerda чайный soda antiseptik vazifasini bajaradi. Limon kislotasi esa грибок tuxumlarini o'ldiradi. Bu protsedurani bir hafta davomida qilsangiz, oyoqdagi problemalarning hammasidan qutulasiz. Смесь ni tayyorlab, tirnoqlarimizni mayda щётка orqali yaxshilab tozalaymiz va 15-20 minut oyog'imizni ivitib qo'yamiz. Natijaga erishish uchun bu protsedurani bir hafta davomida har kun qilishingizni maslahat beraman. Hammaga yaxshi kayfiyat va sog'lik tilayman.